Benim hazır günde ilmi işim mavzusu, suarladığım hudutlarda yer üstü ve yer altı sularının rejiminin uzara bağlılığı, orta zarafşan vahaları misal edelim nomlanadı. Ben bu ilmi işim bu işe hazır günde ilmi işimge ait bir qatar ilmi işler çap ettirgenmiz, ilmi iş izlenişi alıp bari yapız. Hazır günde organik obyektimiz bu işe, umumi alıp karaydıgen bulsak, Samarkand vilayeti bu işe, umumiy sug'oriladigan yerlar maydoni 379 ming gektardan ortiq hududni tashkil etadi. Demak, mana shuncha hududda sug'oriladigan hududda asosan Samarqand viloyatida sug'oriladigan hududlarga suvni asosan Zarafshon daryosidan olinadi. Demak, Zarafshon daryosi bittagina qo'shni Tojikiston hududida shakllanib, O'zbekiston hududiga kelib tarmoqlarga ajratilgandan keyin Samarqand viloyati, Qashqadaryo viloyati, Jizzax viloyati hamda Navoiy, Quyi, Buxoro viloyati hududgacha suvni yetkazib beradi. Lekin suvning asosiy qismi 70% qismini Samarqand viloyatida ishlatiladi. Demak, mana shu sug'oriladigan hududda ishlatiladigan sug'orishda foydalanilgan suvlarning ma'lum miqdori bevosita yer osti suvlariga ham ta'siri bor. Bu yer osti suvlariga ta'sir bo'lgandan keyin o'z navbatida vaqtida irrigatorlar tilida aytganda o'tgan asrning 30-40 yillaridan daryoning quyi qismiga tomon yana ma'lum miqdorda suvning ko'payishi kuzatilgan. Bu keyinchalik tashlama suvlar ko'rinishida hosil bo'lgan. Demak, hozirgi ilmiy ishimizning asosiy maqsadi mana shu yer ustida sug'oriladigan hududlarda yer usti suvlarini yer osti suvlariga ta'sirini o'rganishda mana shu yer osti suvlar grunt suvlarga ta'siri qanday bo'lyapti va sug'oriladigan hududlarda grunt suvlarining sathining ko'tarilishi ikkilamchi sho'rlanishga olib keladi. Buni respublikamizning bir qator hududlarida, viloyatlarida, Quyi Amudaryo hududida, Buxoro viloyati hududida, Mirzacho'l hududida ko'rishimiz mumkin. Bunday holatlar hozirgi kunda bizning o'rganish obyektimiz bo'lgan O'rta Zarafshon vohalarida ham kuzatilyapti. Demak, asosan O'rta Zarafshon vohalarida grunt suvlardan biz hozirgi kunda ilmiy ishimiz davomida salkam 6-7 yildan beri mana shu ish bo'yicha ilmiy izlanishlar olib kelyapmiz. Grunt suvlardan namunalar olib Samarqand Davlat Universiteti mikroelementlar laboratoriyasida tahlil qilganimizda, Toshkentdagi laboratoriyalarda tahlil qilganimizda, asosan O'rta Zarafshon vohalarining quyi qismida, Narpay tumani hududi, Paxtachi tumani hududida grunt suvlar suvining sho'rligining oshishi ham kuzatilyapti. Buni albatta sho'rligini oshishiga sabab antropogen ta'sir bo'lib hisoblanadi. Ya'ni sug'oriladigan hududlarda ortiqcha suvdan ya'ni nooqlarni foydalanish natijasida grunt suvlar sathi ko'tarilishi va buning natijasida ikkilamchi sho'rlanish holatlari kuzatilyapti. Demak, mana shu asosiy ishimizda mana shularni yoritib berish va kelajakda suvdan ratsional foydalanish bo'yicha tavsiyalar berish bizning tavsiyalar ishlab chiqish asosiy maqsadimiz bo'lib hisoblanadi va shu asosida ilmiy ishlarimizni davom ettiryapmiz hozirgi kunda.